Buxoro O'zbekiston chempionatida faqat bir marta 50 dan quyiga tushib ketgan. Oradan 10 yil vaqt o'tdi. Hozirda Qo'qna shahar jamoasi 14-o'rinda. Jamshid Saidov Buxoroni Superligada olib qola oladimi? Buni vaqt ko'rsatadi. Nasaf esa har o'yinda muxlislarni gollar shousi bilan xursand qilmoqda. 19-turda tomonlar o'zaro to'qnash keladi. 18-oktyabr soat 16:00 dan dunyo bo'ylab telekanalda jonli efirda Buxoro Nasaf o'tkazib yubormang.